Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Negativ dasturida yana sizlar bilan uchrashib turibmiz. Bugungi lavhamiz O'zbekistondagi so'z va fikr erkinligi haqida. Chunki oxirgi hafta ichida bir-ikkita voqealar sodir bo'ldiki, bu voqealarni men xavotirli deb atagan bo'lardim. Gap ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan shu o'zbekistonliklarga bo'layotgan bosimlar haqida. Mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda so'z aytish, fikrlash erkin deb takrorlab charchamaydi. Prezident aytishicha, bugun O'zbekistonda har bir shaxs o'z fikrini ochiq-oydin ifoda qila olar ekan va bunga barcha sharoitlar yaratilgan ekan. U kishini o'zi ham o'sha viloyatlarga borganida to'planganlarga qarab, qo'rqmanglar, gapiraveringlar. Kamchiliklarni hokimlarni yuziga aytinglar, tanqid qilinglar, agar ishlamasa ijtimoiy tarmoqlarga o'sha rasmlari bilan qo'yib chiqaringlar deganga o'xshagan gaplarni juda ko'p aytadi. Tanqid qilinglar, nimaga san shuni qilmayapsan, nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Bütün el bilsin. Bilesler mi? O 3'te 4'te karardanan toprak tasarlıklar. Sizlerin kişilerin kattı. Prezidentli blogger ve jurnalistlerine karab, ortingizde men turupman, korkmayalar degeni anca şovşu bu geni. Öşe gepten keginem, anca bloggerlar basım göçüre. Ulardan bir neştası kamalı ban ketti. Doğru ular öz faaliyeti üçün kamakka alınma geni. Çünkü O'zbekistonda fikrini ochiq aytgani uchun degan statyaning o'zi yo'q. Bloggerlarni O'zbekistonda tolamachilik degan modda bilan ayblab, keyin ichkariga olishadi. Yo'li shunaqa. Usuli shunaqa. Aks holda O'zbekiston rahbariyati jahon mamlakatlari ko'z o'ngida tanqidga va fikrga toqatsiz degan maqom oladi va O'zbekistonni jahondagi o'sha turli reytinglari pastlab ketadi. Rating esa bugungi alg'u-dalg'u zamonda O'zbekiston uchun juda ham kerak. Jahondagi o'ta ta'sirli geosiyosiy voqealar, siyosiy landshaftdagi kutilmagan o'zgarishlar fonida O'zbekiston ham o'z o'rni va mavqeini saqlab qolishga intilyapti. Va saqlab qolmasa ham bo'lmaydi. Aks holda O'zbekiston faqat qog'ozdagina mustaqil bo'lib qolaveradi. Demak, buning uchun O'zbekistonda eng avvalo odamlarga emin erkin fikrlashlari va gapirishlari uchun sharoit berilishi kerak. Bugun bir fuqaro ijtimoiy tarmoqqa chiqib, nimaga ko'chamiz asfalt qilinmagan? Buning uchun o'tgan yili pul ajratilgan ekan-u desa, ertasi kuni ichki ishlar idorasiga yoki davlat xavfsizlik xizmatiga chaqirmasliklari kerak. O'zbekistonda bugun ana shunday voqealar ko'p bo'lyapti. Tibbiyotdagi, ta'limdagi, o'sha qurilish va boshqa sohalardagi muammolarni ko'tarib chiqqanlar avval mahalla nazirxonasiga yoki to'g'ridan-to'g'ri ichki ishlar idoralariga chaqirilayotgani haqida birma-bir signallar kelyapti. To'g'ri, bunday muammolar YouTube va Telegramdagi kanallarda ko'rsatilyapti. Faqat nomi chiqqan va qanaqadir ro'yxatdan o'tgan o'sha bloggerlarni YouTube va Telegramdagi kanallarida. Men ro'yxatdan o'tgan dedim. Ya'ni O'zbekistonda biror muammoni gapirish va uni tarqatish uchun qanaqadir tashkilotdan ro'yxatdan o'tib qo'yishingiz kerak. Keyin sizga o'sha tashkilot bo'yningizga taqib yuradigan birka beradi. Va siz turli viloyatlardagi murojaatlar bilan ishlay olasiz. Demokratik va taraqqiy etgan mamlakatlarda blogger va jurnalistlarni ro'yxatga olib, ularga ishlagani ruxsat beradigan tashkilotlar yo'q. Bo'lishi ham mumkin emas aslida. O'zbekistonda ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Chunki shu mamlakatning bosh qomusi, ya'ni konstitutsiyaning 29-moddasida shunday satrlar bor. 29-modda har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Har kim o'zi istagan axborotni izlash, olish va uni tarqatish huquqiga ega. Amaldagi konstitutsiyaviy tuzumga qarshi qaratilgan axborot va qonun bilan belgilangan boshqa cheklashlar bundan mustasnodir. Fikr yuritish va uni ifodalash erkinligi faqat davlat siri va boshqa sirlarga taalluqli bo'lgan taqdirdagina qonun bilan cheklanishi mumkin.
Demek bugünkü mavzuyumuz Özbekistan'daki söz ve fikir erkinliği hakkındayken kezik egende Özbekistan içindeki bloggerlar, ülkelerge, singillerge bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Va keyin o'zimiz mavzuga qaytamiz. Demak, eng avvalo muomala bo'ling. Oldingizda turgan mas'ul shaxsga savolingizni qisqa va tushunarli qilib bering. U javob berayotganda uni gapini bo'lmang. Oxirigacha tinglang. Ovozingizni ko'tarmang. Shovqin solmang. Unutmang, amaldor sizdan aynan shu narsani, shu harakatni kutadi. Sal ovozingizni ko'tardingizmi? Uni gapini bo'ldingizmi? U sizni madaniyatsizlikda, savodsizlikda ayblaydi va yonidagi nazirlarga siz tashqariga otib tashlavoringlar deyishadi. Umuman hech qaysi amaldor sizni savolingizga javob berish majburiyatini olmagan. Sizga ham uni javob berishga majburlash yuklatilmagan. Amaldor savolingizga javob bermaganini o'zi bu uning sizni savolingizga bergan javobidir. Demak, unda sizga aytadigan javobni o'zi yo'q va siz bu holatni bemalol uning javob o'rnida ishlata olasiz. Ya'ni bir chetga chiqib, o'sha kamerani o'zingizga qaratib, mana hurmatli tomoshabinlar, men hokimdan yoki yana bir boshqa amaldordan mana shu muammo haqida so'radim, u javob berishdan bosh tortdi deysiz. Va mana shu faktning o'zi, ya'ni amaldor sizning savolingizga javob bermagani uni bu muammodan xabari yo'qligini, demak, u xalq bilan yaxshi ishlamayotganini bildiradi. Demak, bugun O'zbekistondagi so'z erkinligi haqida fikrlarimni aytayapman. Yaqinda menga Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanidan bir murojaat keldi. Murojaat ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan Telegram tarmog'ida o'zining kanali bo'lgan Zafar Ochilov degan bir yigitdan kelgan. Zafar Ochilov o'zining Telegramdagi Adolat haqiqatda deb nomlangan kanalida o'sha o'zining Oqdaryo tumanida mahallasida sodir bo'layotgan voqealarni imkon qadar yoritib kelgan. Masalan, shu yilning 1-mart kuni o'zining kanalida Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'iniga mahalla raislari saylovi bo'lmay turib, Oqdaryo tumani hokimi Sherzod Qudratov o'zi xohlagan odamni rais etib tayinlagan haqida yozgan. Va o'quvchilarga mahalla raislari fuqarolar tomonidan saylanishi shart ekanini, hokim yoki boshqa amaldor bu jarayonga aralashishga vakolatlari yo'q ekanini eslatgan. Undan avvalroq Zafar Ochilov Oqdaryo hokimi Sherzod Qudratovning Labariq ko'chasidagi uyum bo'lib yig'ilib qolgan qum uyumlarini olib chiqib ketish bo'yicha ishlarni tashkillashtirish haqidagi va'dasi bajarilmay qolgani haqida yozgan. Albatta, ijtimoiy tarmoqda paydarpay chiqayotgan bunday negativ xabarlar tuman hokimi Sherzod Qudratovning g'ashiga tega boshlagan. Zafar Ochilov tumandagi muammolarni ko'rsatishda muhokama qilishda davom etgan. Shu yilning boshida Zafar Ochilov tuman markaziga kiruvchi ko'chalarni suv bosib yotgan rasmlarini e'lon qiladi. 2022-yil 17-iyun kuni Zafar bomdod namozidan qaytayotganda tuman hokimiyati oldida daydi itlarni ko'radi. Tuman markazida och va daydi itlarni yurishi sanitariya qoidalariga to'g'ri kelmasligi haqida post yozib, o'sha itlarni olgan videosini o'z kanaliga joylaydi. Video tarqalib ketadi. O'sha mashhur Yiltuz kanali ham o'sha videoni olib ko'rsatadi. O'sha kuni Zafarni va uni yana bir blogger do'st Alisherni tuman davlat xavfsizlik xizmati idorasiga chaqirtirishadi. U yerda Zafar va Alisherga videoni kim oldi, videoni Yiltuzga kim jo'natdi degan savollarni berishgan. Mahallada mahalla nozirini ham chaqirtirishgan. Nozirga ham tushuntirish xatlari yozdirib olishgan. O'sha yerdagi Yusuf ismli davlat xavfsizlik xizmati xodimi Zafar va Alisherga video yoki post chiqarmaysan, men nimani bersam o'shani chiqarasan degan. Yigitlar davlat xavfsizlik xizmati xodimiga konstitutsion huquqlarni eslatishgan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimi Yusuf esa ularga menga ertaga aytishma degan va chiqarib yuborgan. Tuman DXX idorasidan chiqqan yigitlar darhol Samarqand viloyat DXX idorasiga borishadi. Ularni xodimlar qabul qilishadi.
Bo'lgan voqeani eshitgan viloyat davlat xavfsizlik xizmati xodimlari Oqdaryo tumani DXX xodimi Yusuf noto'g'ri gapirgan va unga nisbatan chora ko'rishlarini aytib, Zafar va Alisherga yaxshi muomalaga qilib kuzatib qo'yishadi. Mana biz hozir 16-avgust kuni Oqdaryo tumanidan DXX, ya'ni tuman Oqdaryo tuman DXX bo'linmasidan norozi bo'lib, ya'ni Yusufdan norozi bo'lib, Alisher Ochilov bilan birgalikda viloyat DXXga keldik, Davlat xavfsizlik xizmatiga. Hozir kirib og'zaki ariza murojaat qildik. Ya'ni u kishiga bizlarda konstitutsiyaviy huquqimiz, ya'ni 29-moddani buzayotganligi, ya'ni din erkinlik, xullas din erkinligi, fikr erkinligi, axborot olish, uni tarqatish erkinliklarimizni xullas bug'ayotganligi uchun shu munosabat bilan og'zaki murojaat berib ketdik. Bular hozir bu viloyat DXX tuman DXXni ustidan, ya'ni Yusufni ustidan, endi familiyasini bilmaymiz, endi familiyasini aytganda familiyasini aytib murojaat qilardik. Yusufni ustidan, o'sha Yusuf akaning ustidan hoziroq o'zimiz tushuntirish ishlari olib boramiz va sizlarga nisbatan qo'polligi yoki bo'lmasa bir noto'g'ri tushunchada bosim qilganlari to'g'risida bizlar unga nima beramiz dedi, motivatsiya beramiz dedi. Ha, yaxshi, biz xursand bo'lib hozir soat millari 9:30 atrofi kechga o'zi 10 ga yaqinlashyapti. Mana endi hozir suhbatdan chiqib uyga ketyapmiz. Samarqand viloyat hokimiyatini oldidagi svetofordamiz mana. Bitta narsani ayting, sizdan fikringizni bildiring. Bitta narsani aytishimiz kerakki, mana bir 3 yildan beri Facebook ijtimoiy tarmoqlarida o'zimning tarmoqlarimda Oqdaryo tumanidagi bo'laydigan korrupsion holatlar, noqonuniy holatlar, firibgarlik, xalqning dardi, aholining muammolarini yorib kelamiz. Ya'ni o'sha tumanda bo'layotgan, xalq ichida bo'layotgan ijtimoiy muammolar, oddiy muammolar. Gaz muammosi, svet, yo'l muammosi, ko'cha muammosi, istalban muammosi, transformator yoki deydetlar muammosi, bu elementar muammolarda. O'sha elementar muammolar tarqatganmizda, bor yo'q o'sha tarmoqlarda yorib kelamiz. O'sha xalqning o'zi gapirgan muammolar. Bizlar davlatga umuman xavfsizlik ish qilganimiz o'zingiz bilmayapsizda. Nimaga bizlar bilan shug'ullanayotgan xavfsizlik? Shunga hayronmiz. Bizlar terroristik guruh bo'lmasak, Hizb-i Tahrir bo'lmasak, ishtalaga ijtimoiy tarzda miting o'tkazish ta'sir qilmagan bo'lsa, bo'lmasak, yoki diniy oqim bilan shug'ullanmasak, yoki narkotik ish bilan shug'ullanmasak, yoki O'zbekiston konstitutsiyasiga qo'poruvchi ishlarni qilmagan bo'lsak, yana nimaga qiziq bor xavfsizlik bizlarga? Davlatni xavfsizligiga qarshi chiqqanimiz yo'q-ku bizlar. Aholi o'rtasidagi, xalq o'rtasidagi darchi muammolar chiqaryapmiz. Negaki biz milliy xavfsizlik bizlarga bosim o'tkazish kerakki, nimaga bu muammolarni qo'yasan, Oqdaryoga nega taqdir fikr qo'yasan deb. A negativ fikrni aslida o'zlaringiz ham qo'yasizlar-ku. Hokim o'rinbosari pora bilan tushdi, prokuror pora bilan tushdi. Asli imijni ishlar ko'tarmayaptimi? Imijni. Qanaqir o'zlarda dedi. Qanaqir o'zlarda. Qonunni himoya qiluvchi organlar pora bilan tushyaptilar. O'zbekiston imijiga ular putur kirgizmayapti aslida. Shunday. Lekin bizlar putur kirgizganmiz yo'q-ku. Bizlarda eng qo'y muammolar chiqaryapti. Bizlarda fuqarolarda oddiy xalq ichidan chiqqan endi mahalliy bloger deylik, mayli qisqaroq qilib aytilganda bug'ish kerakda. Iloji bo'lsa imkon qadar bug'ish kerak. Umuman bular gapirilmas kerak. Kim deyadir, men tushunaman shuni, podzakas deyman-da buni. Shunday, shunday. Qaysi bir tashkilotlar menimcha shu narsa, shularni yo'q qilish kerak deyish kerak. Shu yo'l bilan qo'rqitib qo'yamiz deydimi, fikr erkinligini buzamiz deymi, so'zingizni buzamiz deydimi, ochiq gap. Umuman biz tushunmayapmiz bizlarga. Yo'q, tushunmayapmiz emas. Agar shetib o'ylaydigan bo'lsa, bu xom xayol. Chunki prezidentimiz hali xudoga shukr boshimizda omon. Konstitutsiya bo'yicha, boshqasi bo'yicha biron bir murojaat menga tushadigan bo'lsa, o'zim shug'ullanaman degan joyi bor. 6-avgust kuni bloger Zafar Ochilov Oqdaryo tuman hokimligining Telegramidagi rasmiy kanalida obodonlashtirish kampaniyasi olib borilayotgani haqida o'qib qoladi. Xabardagi bir nechta rasm blogerning diqqatini tortadi. O'sha rasmda bolalar ishlayotgan. Zafar o'sha rasmni hokimlikning rasmiy kanalidan olib, o'zini Adolat haqiqatda Telegram kanalida e'lon qiladi. Ya'ni obodonlashtirish ishlariga bolalar ham jalb qilinyapti degan ma'noda. Ana shundan keyin to'polon boshlanadi. O'sha rasmda ishlayotgan 2005-yilda tug'ilgan
Ishimov Arzubek degan o'spirinni va uning onasini 17 avgust kuni Oqdaryo tuman hokimining matbuot kotibi Alisher Majidov chaqirdiradi. Va ona bolaga mana blogger Zafar sizni bolangizning rasmini sizlardan beruxsat butun dunyoga tarqatdi deydi va ona bolani tuman DXQ'siga ariza yozinglar deb yo'l ko'rsatib yuboradi. Ona bola DXQ'ga borib ariza berishgan. 2 haftalardan keyin, ya'ni 10-sentyabrlarda Zafar Ochilovni Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'ini noziri chaqirib, ustingizdan ariza bor sizga dedi. Mahalla noziri yana Zafarga uchastkavoy unga siz ustingizda jiddiy ish ketyapti, ehtiyot bo'ling, qamalib ketasiz dedi. Shunday qilib, ish sudga oshadi. 29-sentyabr kuni Oqdaryo tumani jinoiy ishlar sudi binosida Zafar Ochilovni sud qilishadi. Sud blogerni O'zbekiston ma'muriy javobgarlik kodeksining 202-moddasini 2-bandi bilan aybdor deb topadi. Ya'ni sudya blogerni yolg'on axborot tarqatish moddasi bilan ayblaydi va unga 15 million so'mlik jarima belgilaydi. Demak, ma'muriy javobgarlik kodeksining 202-moddasining 2-bandida nima deyilgan? Yolg'on axborot tarqatish shaxsning qadr qimmati kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish, shu jumladan ommaviy axborot vositalarida, telekommunikatsiya tarmoqlarida yoki internet jahon axborot tarmog'ida tarqatish. Bunaqasi faqat O'zbekistonda bo'lishi mumkin xolos. Bir blogger hokimiyatni rasmiy kanalida chiqqan rasmni olib, o'zini kanalda tarqatyapti. Va shu ishi uchun yolg'on axborot tarqatdi, birovni qadr qimmatini kamsitdi, obro'sizlantirdi degan ayblov bilan 15 million so'm jarimaga tortilyapti. Axir o'sha rasmni blogger Zafar internet tarmog'idan olgandi-ku. Sudya Ilyos Doniyorovni bu holat umuman qiziqtirmagan. U men hech narsani bilmayman, hech narsa qila olmayman, apellyatsiyaga bering degan. 25 oktyabr kuni viloyat ma'muriy sudi binosida Zafar Ochilov ishini apellyatsiyasi Nabiyev degan sudya ko'rib chiqadi va hukmni o'zgartirishni qoldiradi. Sudya blogerning e'tiroziga siz xabaringizda majburiy mehnat degan so'zni ishlatgansiz dedi. Adolatsizlikka Zafar Ochilov ko'z yumib keta olmaydi. U shu yilning 30 oktyabr kunidan boshlab ochlik e'lon qiladi. Assalomu alaykum. Hurmatli Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, sizga murojaat yo'llashimdan maqsad men Ochilov Zafar Yahyovich 1985 yil tug'ilganman. Ma'lumotim o'rta maxsus. Oilalikman, 3 nafar farzandim bor. Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Mustaqillik mafiya Labi Ariq 1-1 ko'chasi 56 uyda yashayman. Men ijtimoiy tarmoq faoliman. Bugungi kunda davlat xavfsizligi davlat xizmat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ta'qiblarga uchrab, nima deydi, bosimlar ostida turibman. Ya'ni bosimlarda shunday bosimlar shundan iboratki, men har bir chiqaradigan postimda, kanalga qo'yadigan ijtimoiy masalalarda birinchi davlat xavfsizligidan ruxsat olishim kerak ekan, keyin ijtimoiy tarmoqqa joylashim kerak ekan. Bunlarni qilmaganim uchun bugungi kunda davlat xavfsizligi xizmati xodimi Yusuf va Shavkat akalar tomonidan men shantajlar ostida jabrlanib turibman. Menga adolatsizlik qilib, eng kam ish haqini 50 barobari 15 million so'm miqdorida jarima jazosi tayinlashgan. Sudlar hech qaysi mening so'zlarimni inobatga olishgan yo'q. Sudlar qandaydir ko'rsatma asosida, qandaydir zakaz ostida bo'layotgani aniq. Shuning uchun men hurmatli prezident sizdan iltimos qilib so'rayman. Sudlarda adolat yo'q. Davlat xavfsizligi xodimlari bular bugungi kunda ijtimoiy tarmoq faollari, blogerlar bilan shug'ullanadigan bo'lib qolgan, bularni boshqa qiladigan ishi ham yo'q. Xullas, adolat menga qo'yilgan adolatsizliklar uchun men bugungi kunda 2 kundan beri, ya'ni 2022 yil 30 oktyabrdan buyon ochlik e'lon qilganman. Hozir holatim
biraz yaxshi. Mana ko'rib turibsiz, mana ko'rib turibsizlar, mana eshitib turibsizlar. Ertaga nima bo'ladi, ertadan keyin nima bo'ladi bilmayman. Meni shu o'rinda meni bir taklif, ya'ni taklif emas, talabim bo'lib turibdi. Sardor Umrzoqov bilan uchrashib, yuzma-yuz bo'ladigan holatlarda u kishini yuzma-yuz uchrashganda aytsam, shunga muhtaram prezidentimizdan Sardor Umrzoqov bilan uchrashishimga imkon yaratib bersa. Bir fuqaroni murojaati adolatsizlik bo'lib turgan holati davlat rahbarlari uchun arzigulik holat deb o'ylayman. Shuning uchun menga Sardor Umrzoqov bilan uchrashimga yaqindan yordam bersalaringiz. Hurmatli davlat rahbarlari, e'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'lingiz. Samarqandni Oqdaryo tumanida yashaydigan bloger Zafar Ochilovning misolida O'zbekistondagi so'z erkinligi bilan bog'liq vaziyatga nazar soldik. Bu voqea bizning eshitganimiz, eshitmaganimiz qancha? Zafarku boshiga tushgan adolatsizlik haqida jar solyapti. Indamay ketayotganlar qancha? O'zbekistondagi hokimlar qanday qilib bo'lsa-da o'z hududlaridan negativ xabarlar chiqmasligi uchun harakat qilishadi. Biroq ularning harakati kamchiliklarni topib tugatish emas, o'sha kamchiliklar haqida gapirgan va yozgan blogerni jazosini berishda bo'lib qolyapti. Ming afsuslar bo'lsinki, mahalliy hokimlarning bu praktikasiga prezident va uning atrofidagilar jimgina qarab turishibdi. Bu esa korrupsioner hokimlarga yanada kuch beryapti. Eshitganingizdek, oqdaryolik bloger Zafar prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqovga murojaat qilgan. Administratsiya rahbari uni eshitarmikin? Eshitgan taqdirda nima bo'ladi? Bilmadim. Fuqarolari adolatni qonunlardan emas, prezidentning yordamchisidan kutayotgan el farovonlikka erisharmikin? Negativ dasturi oqdaryolik bloger Zafar Ochilovning taqdiriga yana qaytadi.